biz hali tushunmagan va anglamagan yana bir kuch bo'lishi mumkin. Biz bilgan olam qanday ishlaydi? Olimlar buni 4 ta kuch bilan izohlashadi. Ular elektromagnetik, kuchli va zaif yadroviy kuchlar hamda tortishish kuchi. Ammo myon subatom zarrachasi fan tushuntirib bera olmaydigan holda harakat qilgan. Bunga sabab ehtimoliy 5-chi kuch bo'lishi mumkin deyishmoqda. And so we think there could be another. Bizga hali noma'lum boshqa bir kuch bo'lishi mumkin. Biz uni 5-chi kuch deb ataymiz. Bu kuch borligi isbotlansa, olamni va o'z borligimizni anglash yo'lida katta qadam qo'yilishi mumkin.